Qo'rqmayman, Oya, lekin o'tiring, o'tiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana shu yerga o'tirsam bo'ladimi? Ana bo'sh joy bor, Ya o'tirsangiz. Qarang, men u bo'sh joy emas. Gapni ochiq aytsam, men boshqa narsada keldimda oldingizga. Men bu yerga o'tirishdan kelmadim beri. Men hozir hayajonlanib ketyapman-da. Bir ko'rishda sevgiga ishonasizmi? Yo'q. Mazit yaxshimi? Ya mazam yaxshi. Men to'g'ri aytsam, sizni anchadan beri orqangizdan jiribmanda, muhabbatimga kurashgali sevgim uchun jiraman deganmanda, sevgimni himoya qilamanda men. Men qizlar bilan gaplashmaganman. Hozir hayajonlanyapmanda. Go'sht yeysizmi, yemaysizmi? Go'sht nima daxli bor? Ya o'zi go'sht ovqat yeysizmi, yemaysizmi? Go'shtli ovqatlar. Hamma yeydi go'sht. Anavda Chorsuda Saloh manam Akmal degan bachcha borda, optim go'sht tarqatadi ular. Juda katta optimchilarda. Keyin hozir Chiyaldan ham Ko'kdala Miyat degan do'kon ochgan. O'zbekiston bo'yicha, Qashqadaryo bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Narxi ham arzon, dashqat go'shtlari borda. Uni qayerdan bilaman man? Ya agar mahrga go'sht so'rasangiz, men 50 ta qo'chqor beraman deyapman-da, menga turmushga chiqsangiz demoqchiman. Yo'q, yo'q, yo'q. 20 ta go'rka ham qo'shaman. Nima u? Go'rka borku, tovuqning kattasi, qo'q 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 dedi. Odamlar qarayapti. Ya mayli, men sevgim uchun kirish deb olsangiz, to'rtta sigir ham qo'shaman men. Endi vaqtimni tovish uchun sizni orqangizdan keldimda, men sizni kuzatib yuribman. Anacha kundan beri, qaysi kundan beri kuzatib yuribman-da, sizni men juda qattiq ana qilib qolganman, sevib qolganman. Sevgim uchun yana ham kurashaman-da. Otingiz kim? Sabrina. Sabrina, meni otim Temirbekjon, xonlarning nevarasi bo'laman. Ya to'g'risi mana. Tosh Temir deydi-da, erkalab. To'g'risi aytsam, meni otim Po'lat. Temir bilan. Yo, men erkalab Po'lat deydi-da, o'zi men kichkinaligimda Shohruxxonga o'xshaganim uchun hamma meni Po'lat kinosidan chaqirib Po'lat deydi keyin. Shunga anavi qilsa, agar telefon nomeringizni bera olasizmi? Yo'q, man degan odamga nomer berolmayman. Siz ertaga sevgingiz uchun kurashmaysizmi? Men agar hozir men ketib qolsam, baxtingiz yo'qolib qoladi. Keyin Man sizni sevmayman-ku. Ya hammasi to'ydan keyin bo'ladi-ku. Baxtingizni hozir qochirib qo'ysangiz, keyin yana to'lmay qolasizda, tushunasizmi? Men bir kelaman, keyin qaytib kelmayman. Men Vaqt qochiradi deb kelsa ketaverish kerak. Ya kelsa ketarish kerak. Mana ko'zingiz juda chiroyli. Qarang, ko'zingiz ikkitami? Bitta. Qorasi katta ekanda, qorasiga qarab aytaman. Ya to'g'risi, mana betingiz ham oppoq ekan, mana qo'llaringiz ham juda chiroyli ekanda. Agar hop desangiz, men bugundan boshlab sizga turmush quramiz ikkovimiz birga deb aytamanda, men to'g'risi bilan aytyapman hammasini. Ishonasizmi? Qayerdansiz siz? Qashqadaryodanman men. Men ishonmaysiz, Qashqadaryodan siz uchun taksi pulini rasad qilib keldim, 106 ming pul. Qashqadaryoda man rasmim bor ekanmi? Yo, tishimda ko'rdim, tishimda ko'rganman sizni. Kechasi men tishimga kelib uxlab yotganimda betimga suv sepib ketuvdingiz-ku. Kechani oldin kuni esladingizmi? Boshim og'rib tashladi, aka. Yo'q, men boshingiz og'rit, men boshim anavga boshingizni og'ritmayman. Oya, lekin o'tiring, o'tiring. Yo, men hayajonlanyapman-da, kelajakdagi farishtamni ko'rib qoldim-ku hozir. Siz mana men umr yo'llarimni tasavvur qilyapman. 5 ta o'g'limiz bo'ladi, 7 ta qizimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, ya kammi? 10 ta o'g'limiz bo'ladi. Yo'q, mani erim gapirmasligini qoling. Siz ko'p Mayli, men gapirgansiz. gapirmayman to'ydan keyin. To'ygacha gapirib turaman-da. Xohlasangiz Dubaydan shokolad olib. Shokolad. Agar yo'q desangiz, bobom jintrasini anavga beraman mahrga. Anav qilaman. Yo'q, menga kerak emas, man yaxshi ko'rgan odamga tegaman. Qanday bilasiz yaxshi ko'rganingizni? Yaxshi ko'rib qolaman. Men yaxshi ko'rib qol, jiddiy turaman. Jiddiy Mayli, men vormanda, Nimasiz? vorman. Gap. Hech kimga aytmay yurganman-da, problemalarning ichidan chiqib ketaman. Ya siz ishonmaysizmi menga hali ham? Nimaga ishonay? Nima? Muhabbatga ishonasizmi? Muhabbatga ishonaman, lekin siz nima daxlingiz bor muhabbatga? Agar menga turmushga chiqmasangiz, men o'zimni o'zim o'ltiraman. Уже bu oshib ketdi. Begona odam yoniga o'tirib, odam boshini og'ritib tashladingiz. Unaqa qilinmaydi, любой qiz yoniga o'tirib olib, boshini og'ritib Ya men tashlab. Любой qiz emassiz-ku, men yaxshi ko'rganim uchun o'tirdim oldingizga. Agar sevgimiz Yo'q, uchun. yo'q, man charchadim. Ya qarang, eshiting. Men eshiting, eshiting.